Farishtalarning sifatlari nimalardan iborat? Ularning yaratilishi, tuzilishi kabilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda farishtalarning sifatlari haqida bir qancha oyatlar nozil qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham o'z hadis shariflarida farishtalar haqida siz bilan bizga kerakli ma'lumotlarni berganlar. Biz o'sha sifatlarga iymon keltirishimiz kerak. Birinchidan, Imom Muslim Oisha onamizdan rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam farishtalar nurdan yaratilgandirlar. Jindan olovning tutunidan yaratilgandir. Odam sizga vasf qilgan narsadan yaratilgandir deganlar. Farishtalar nurdan yaratilganini hozirgi zamon ilmi ham tasdiqladi. Ulamolar farishtalar nurdan yaratilganligi uchun ham nurning tezligi haddan ziyod bo'lganligidan ham ko'zga ko'rinmaydilar deyishadi. Ikkinchi, Alloh taolo Niso surasida lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillahi walal malaikatul muqarrabun degan. Ya'ni masih ham muqarrab farishtalar ham Allohga banda bo'lishdan zinhor bosh tortmaslar degan. Bu oyatdan ulkan bir haqiqat anglab olinadi. Ushbu oyati karimada dunyodagi hamma Iso alayhissalom ham Allohga yaqin muqarrab farishtalar ham Allohga ibodat qilishdan bosh tortmasliklari ta'kidlanmoqda. Bundan farishtalar Alloh taologa ibodat qilishi va u zotga yaqin bo'lganlari ham borligini bilib olamiz. Uchinchi, Alloh taolo Tahrim surasida ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum naran va quduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون degan. Ya'ni ey iymon keltirganlar, o'zingizni va ahli ayolingizni yoqirg'isi odamlar u toshdan bo'lgan o'tdan saqlang. Uning tepasida qo'pol, darg'azab farishtalar bo'lib, ular Allohning amriga isyon qilmaslar va nimaga buyursalar, shuni qilurlar degan. Bu oyat karimada Alloh taolo mu'min musulmon bandalariga o'zlarini va ahli ayollarini oxirat otashidan saqlashni buyurmoqda. Ey iymon keltirganlar, o'zingizni va ahli ayolingizni yoqirg'isi odamlar o'tashdan bo'lgan o'tdan saqlang. Mazkur o'tdan saqlash gunohlarni tark etish va toat ibodat qilish bilan bo'ladi. Do'zaxning yana bir dahshatli tomoni uning qo'riqchilari qo'pol va shafqatsiz farishtalar bo'lishidir. Uning tepasida qo'pol, darg'azab farishtalar bo'lib, ular Allohning amriga isyon qilmaslar va nimaga buyursalar, shuni qilurlar. Ulardan hech kim qochib qutula olmaydi. Shu bilan birga mazkur farishtalar Alloh taologa mutlaq itoatdadirlar. Nima amr qilsa, o'shanga og'ishmay amal qiladilar. Bular ham farishtalarning muhim sifatlaridandir.